ਇਹ ਬਰਜਾਈਏ ਤਕਵਾ ਦਾ ਮੀਨ ਤਕਵਾ ਦਾ ਮੀਨ ਬਰਜਾਈਏ ਨੇਸ਼ਟ ਦਾ ਮੀਨ ਮਰਦੇ ਸੋਰੇ ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਹਮਸ ਬੋਲੋ ਇਹ ਇਫਲਾਸੀ ਆਇਓਂ ਕਿਸਾਂ ਸੇ ਇਫਲਾਸ ਬੁਝੇ ਤਸ਼ਕਿਰਾ ਸਰੇ ਖਾਈਬਾ ਬੋਲੀ ਕਿ ਸਿਪੋਟ ਕੇ ਦਾ ਤਕਵਾ ਲਗੇ ਕਿਆਰਾਂਦਾ ਕਿਮਸਾਂ ਸੇ ਇਹ ਇਫਲਾਸ ਇਸ਼ਕਾਨਿੰਗਿਸ Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayevning taxminan bundan bir oycha avval kollej va litsey o'qituvchilarini qilgan haqoratidan bir shingil edi. Taxminan bir oy oldin 15-oktyabr yoki 16-oktyabr kuni Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev poyezdda Toshkent viloyatiga jo'natish uchun kam odam chiqargan kollej va litseylar direktorlarini to'plab olib, mana shunday bir so'zlar bilan, haqoratli so'zlar bilan qattiq tahqirlagan edi. Pedagogika kolleji. Iflos, gaday. Sen gadaysan. Ko'tingga tiqib ol 5 ta odam. Ey iflos, nechta odam bor hammasi bor, nafas oladigan, nechta shakal bor o'zing boshchiligingda, iflos. Ozodlik kun davomida bu mavzuni o'rganishga harakat qildi. Biz Andijon shahar hokimligi bilan bog'lanishga harakat qildik. Lekin bizning qilgan qo'ng'iroqlarimizga hech kim javob bermadi. Biz Andijon shahar hokimligining bir necha mutaxassislar bilan bog'landik, ammo ular shunday yig'ilish o'tkazilganini tasdiqlasa ham, lekin bunday savollarga javob berishdan ojiz ekanligini aytishdi. Andijon viloyati hokimi Shuhratbek Abdurahmonov bilan ham bog'landik. Shuhratbek Abdurahmonov esa qo'ng'iroqlarimizni tashlab yuboraverdi va oxiri nega qo'ng'iroqlarni tashlaysiz desa, tashlayman deb javob berdi. Sen ham iflossan sen. Sen odammassan, sen maxluqsan. Maxluqsan. Sen Andijon shahrini fidoyisi emassan. Ey eshak! Tozamisan? Necha yildan beri ishlayapsan? 1.5 yil. Bir joyini gapirtirib yuboraymi? Ha ey iflos. O'zbekistonda majburiy mehnatning borligi doimo xalqaro tashkilotlar tomonidan tanqid qilinib kelinadi. Lekin bu yil negadir hokimlar majburiy mehnat yo'q deb juda ko'p va'da bermoqdalar, jumladan Andijon viloyati hokimi Shuhratbek Abdurahmonov ham shu paxta mavsumi boshlanishidan oldin va paxta mavsumi boshlangandan keyin ham bir qancha va'dalar bergan edi. Hamda paxtaga o'qituvchilarni, shifokorlarni jalb qilish bu jinoyat degandi. Kimki buni sodir qilsa, u jinoiy javobgarlikka tortilishi kerak degan edi bu rahbar. Aynan Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev ham kun.uz saytiga bergan yoz paytida intervyusida majburiy mehnatni qoralagan edi hamda o'qituvchi va shifokorlarni dala ishlariga jalb qilish mumkin emas deb dala bergandi. Lekin kuzatuvchilarning aytishlaricha Andijon hokimining ham va boshqa tumanlar hokimligining ham bu va'dalari aytaveraman ham qaytaveraman ham degan iboradan tashkil bo'lib qolyapti.